bugün Agravir kampaniyasining dala maydonidamiz. Bugun sizlarga juda ham qiziqarli ma'lumot bergani Toshkent viloyati Bo'stonliq tumaniga tashrif buyurdik. Salomat bo'ling. Agravir kampaniyasida bug'doyni sminklarda yetishtirish bu yil 3-chi yil hisoblanadi. Mana shu suv resurslarini tejash haqida respublikamizda ham juda ko'p fikrlar hozir bildirilyapti. Mana shu yerga tushayotgan mineral o'g'it joyak bilan o'sha ariq bilan oqizganda xolimizmi, xolamizmi qanaqadir qismi oqib chiqib ketadi. Bu oldingi ko'rsatuvlarda ham aytganman, boshqa ekinlarda ham bor. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, kanalimiz muxlislari. Bugun sizlarga juda ham qiziqarli ma'lumot bergani Toshkent viloyati Bo'stonliq tumaniga tashrif buyurdik. Respublikamizda bilasizlar, juda katta dala maydonlarida paxta va g'alla ekiladi. Ana bugun Agravir kompaniyasining dala maydonidamiz. Yetakchi mutaxassis Jamshid akamiz Alimov bilan bug'doylarni sprinkler orqali yetishtirish haqida siz muxlislarga ma'lumot beramiz. Suv tejovchi resurslar haqida juda ko'p va xo'p gapirilyapti. Bugun amaliy natijalarini ana shu respublikamizda eng katta dala maydonlarida yetishiladigan bug'doyni sprinkler orqali yetishtirib, bunda suvni qanaqa darajada iqtisod qilish mumkinligi haqida qiziqarli ma'lumotlar taqdim etamiz. Kuzatishda davom etinglar. Assalomu alaykum Jamshid aka. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Jamshid aka, mana shu respublikamizda suv tejovchi resurslar haqida juda ham ko'p va xo'p gapirilyapti. Mana shu bug'doy dalalaridagi sprinklerlarda o'zim birinchi marta ko'rganim uchun siz bilan bir muloqot qilib, mana shuni muxlislarimizga yoritish uchun tashrif buyurdik. Jamshid aka, sizlarda mana shu Agravir kompaniyasida mana shu bug'doyni sprinkler orqali yetishtirish birinchi yilmi yoki bir necha yillik tajribaga egamisizlar? Dastlab mana shu haqida ma'lumot beraylik. Avvalambor xush kelibsizlar. Salomat bo'ling. Agravir kompaniyasida bug'doyni sminklarda yetishtirish bu yil 3-chi yil hisoblanadi. 3 yildan beri joriy qilib kelyapmiz sminklarni va o'sha yangi joriy qilingan yerlarga albatta bug'doy ekiladi. Chunki bizani almashlab ekishimizda bug'doy asosiy o'rin hisoblanadi. Asosiy yo'nalishimiz kartoshka, urug'lik kartoshka bo'lgani uchun bizga almashlab ekishga bug'doy qulay ekin hisoblanadi. Shuning uchun 3 yildan beri joriy qilganmiz. 3 yildan beri tajribalaringiz bor. Sprinklerni yetishtirish bo'yicha tajribamiz bor. Mana shu suv resurslarini tejash haqida respublikamizda ham juda ko'p fikrlar hozir bildirilyapti. Mana shu suvlarni iqtisod qilish bo'yicha suv taqchilligi borgan sari kuchayib boryapti respublikamizda. Mana shu bug'doylarni sprinkler orqali dalalarda yetishtirilayotganda nima afzalliklari bor? Bu bug'doylar ariqdan sug'orish orqali ekilgan bug'doylar bilan ekilish muddatlari farqladimi? Mana shu haqida bizga bir ma'lumot bersangiz. Sprinklerni afzalliklari juda ko'p. Ayniqsa mana g'allada o'sha oldingi ekinlarda ham aytib o'tganimdek, mineral oziq o'g'itlarni bevosita suv bilan birga berish. Bu nima beradi bizga? Yerga tushayotgan mineral o'g'it joyak bilan o'sha ariq bilan oqizganda xolimizmi, xolamizmi qanaqadir qismi oqib chiqib ketadi. Bu oldingi ko'rsatuvlarda ham aytganman, boshqa ekinlarda ham bor. Suv bilan sprinkler bilan bergan o'g'itimiz, mineral o'g'itlar 100% dalani o'zida qoladi, ekin yaxshi o'zlashtiradi. Berayotgan mineral o'g'itimizni 100% o'zlashtiradi. Hozir mana respublikamizda katta ko'p dala maydonlarda ekilganda oktyabr, noyabr oylarida ham ekiladi. Sizlarda sprinkler orqali yetishtirishda ekilish muddati farq qilmaydimi? Yo'q, ekilish muddatida farq qilmaydi. O'sha oddiy joyaklab, o'sha ariqlab ekilgan muddatda ekiladi bizaniki ham. Mana mana shu ko'rib turgan dalillar oktyabr 1-chi dekadasida ekilgan. Oktyabr 1-chi, 2-chi sanalarda ekilgan. Ko'rib turibsizlar, hosildorligimiz kutyapmiz, xudo xolisi rejamizni ortig'i bilan bajarish niyatdamiz. Bu yil ob-havo sharoiti yaxshi keldi nisbatan. Yog'ingarchiliklar ko'p bo'ldi, bu o'zingiz bilasiz, bahorda yog'ingarchilik qancha ko'p bo'lsa, bug'doy hosildorligi shuncha yuqori bo'ladi. Jamshid aka, 3-yil
springler orqali bug'doy yetishtirilayotgan ekan. Sizlar oldin mana shu bug'doyni yetishtirishdan oldin Yevropa tajribalarinimi boshqa davlatlardan o'rgandilaringizmi? O'zi bu springler orqali bug'doyni yetishtirish fikri sizlarga qanaqa paydo bo'ldi? Qanaqa keldi o'zi? O'z jahon tajribasidan ham o'rganamiz asosan o'sha Yevropa eng agrar sohada ilg'or bo'lgan davlatlarni anaqalarini tajribalarini o'zimizda o'zlashtiryapmiz. Birinchi navbatda bu bizga nima beradi? Suvni tejaymiz. Shu aytib o'tgandek mineral o'g'itni manzilli yo'naltiramiz. O'z navbatida bu hosildorlikning yuqori bo'lishiga sabab bo'ladi. Suvni tejaymiz deb aytib o'tdingiz. Bir aniqroq raqamlar keltirib o'tsak bo'ladi. Masalan, 1 gektarda ariqdan sug'organda necha kub suv sarf bo'ladi? Springler orqali yetishtirganda necha kub suv sarf bo'ladi? Biz necha marotaba suvni iqtisod qilish imkoniyatimiz bo'ladi? Ariqlab sug'orilganda o'zi eskidan normativ bor. O'sha eskidan aytiladi, sabzavot ekinlariga yil bo'yi 9900 kub suv ketadi deydi. G'alla ekinlariga 3300 kub ketadi deb normativ beriladi, lekin haqiqatdan olganimizda 3300 kubadan ham ko'p suv ketadi. Ariqdan sug'orilganda, chunki ariqdan sug'orilganda o'sha kelayotgan zovurlarimizda yo'qotishlar bor. Ariqimizni to'laqonli ichmasligi mumkin. Springler bilan sug'organingizda bir me'yorda baravar suv ketadi va ariqlab sug'organingizga nisbatan 2 baravar iqtisod qilinadi suv. Eng kamida 2 baravar. Eng kamida 2. Normativ bo'yicha g'allaga 3300 kub hisoblangan bo'lsa, demak, 2 baravar eng kami qisqarganda 1100 kubaga, 1600 kubaga bo'ladi. 1100 kubadan 1600 kubagacha 1 gektar maydonda bir marta sug'orib olishimiz imkoniyati. Bir marta emas, mavsum davomida. Mavsum davomida. 1 gektar yer mavsum davomida. Springler orqali bug'doy yetishtirishda ozuqalar qanaqa tartibda beriladi? Avval biz ko'p tomoshabinlarimizga, muxlislarimizga aytamiz, tuproqlarni analiz qiling. Tuproq analizining natijasidan, ya'ni shu tuproq tahlilidan natijasidan kelib chiqib, yerga mineral o'g'itlaringizni, amfiboz, kaliylarni berib yuboring deb aytamiz. Sizlarda mana bug'doyni springler orqali yetishtirganda mineral o'g'itlarni berish bark orqali amalga oshiriladimi yoki yerga sizlar ham qanaqadir mineral o'g'itlarni dastlabki davrda berib yuborasizlarmi? Shu haqida ham ma'lumot berib ketaylik. Ekish bilan birga fosforli o'g'it beramiz. Shu yer o'ziga beriladi, chunki fosforli o'g'itni suv bilan berib bo'lmaydi, erimaydi u. Shu ekish bilan birga beramiz fosforli o'g'itni. Undan tashqari ekin vegetatsiya davrida, bahor oylarida ob-havoning sharoitiga qarab to'g'ri kelsa o'sha mineral o'g'itni texnik orqali, agregat orqali, nur orqali beramiz. Shunaqa vaziyatlar to'g'ri kelsa suyuq mineralni bilan spinkler orqali sug'oramiz. Yerga beraveramiz fosforli o'g'it dedingiz, gektarga necha kilogrammdan beriladi? O'zi siz boshida aytib o'tganingizdek, yerni analiz qilgandan keyin yerdagi bor minerallarni bilib turib hisob kitob qilinadi. Undan tashqari har bir ekinni o'zini pishib yetilishdan hosil bilan birga olib chiqib ketadigan mineral o'g'itlarni sarfi bor. Vinis deyiladi bu ruschasiga olganda. O'shanga hisoblab beriladi. Biz endi 250-300 kilogrammgacha azot amfos beramiz, fosforli o'g'it. Undan tashqari fizik holda 800 kilogrammgacha azotli o'g'it beriladi. Agrobiznesdagi tadbirkorlar bilan muloqot qilishimizni zamburug'li kasalliklar, zang kasalliklari ko'p tushdi. Sprinkler yordamida haroratni mikroklimat yaratib turamiz. Norma bo'yicha berilishi kerak, lekin bu yerda o'sha sprinkler orqali suv sug'orilganimiz uchun 60 ming 70 ming kubi suv beriladi. Qancha mana shu 60 gektar joydan qancha suv iqtisod bo'ladi? Dalani 1 me'yorda sug'orish uchun ko'pi bilan 1 kun 2 kunda sug'orib dalani bitirish kerak. Suv tejovchi texnologiyalar o'tiryapti. Suv tejovchi texnologiya o'tganingizdan keyin hosildorlik o'z navbatida yuqori bo'ladi. Chiroyli.